Hey guys. Mashalloh, do'stlar, qaranglar mana. Saudiya Arabiy. Saudiya Arabiyga yo'l olyapmiz. Yeah, our first time, our first day from Abu Dhabi to Saudi Arabia. Let's make Oo, do'stlar. Do'stlar, mana 116-kuni hozir afrikalik do'stimiz bilan hozir ketyapmiz. Bu islom diniga to'liq o'tdi. Inshaalloh Alloh uyiga yurib boramiz, do'stlar. Inshallah, we have to go, we have to make Do'stlar, it. Mana palatkamiz bor. Cho'lda qolib ketmaymiz. Inshaalloh cho'lda qolsak, mana palatka bor. Mana sumkalarim bor mana. Bu yog'i endi cho'l ekan, do'stlar. Kuzatib turinglar, zo'r zo'r voqealar bo'ladi. Zo'r, узбекский. Uzbekistan, yes, you have to make it, you have to work, we are going. Молодцы. Voy do'stlar, boshqacha bo'lib ketyapman. Inshaalloh shu videoni ko'rib turgan insonlarni Alloh hamma o'ylagan maqsadlariga yetkazsin. Inshaalloh mana shu.